Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm House kanalining obunachilari. 2 etajli tayyor hovli-joy so'rovlar uchun katta kvadratda sira topib qo'ydim. Urganch shaharimizdan eng birinchi sira lokatsiyani tushuntirib o'taman, keyin sizlar bilan joyimizni obzorni ko'rib chiqamiz. Qaranglar obunachilar, bu yoqdan kelgan bo'lsangizlar, Al-Xorazmiy ko'chadan, ya'ni Sport kollej tarafdan kelasizlar. Og'abek Sabir o'yindan 100 metr o'tganlaringizdan keyin 10 gollar bizani ushbu xonadan sotib chiqdi. Bu yoqdan o'zi Urganch Cityga chiqib ketaversa oladi. 50-15 uzinasına 32.06 obunachilar umumiy 490 kvadrat metrda joylashgan bizani hovli-joyni sotib chiqdi. Sizlar bilan obzorni ko'rib chiqamiz. Like'larni bosib, obuna qo'yib kuzataverasizlar. Obunachilar, xonadonimizda N15 uzinasına 32.06 ekan. Umumiy 490 kvadrat metr, 50 shunday zonlar mavjud. Pastlarimiz burchakka. Chiqaverishimiz, zinamiz kafel bo'ladi obunachilar. Bismillahda xonadonimizga giramiz obunachilar. Girganimizdan keyin dalonlar katta olingan. O'ng tomonimizda bu yoqda akkuratniy rakovina ustoga qilingan, bu tarafimizda shkaflar bo'ladi. Yurtdonlarimizning xonadonimiz shunday akkuratniy tushgan. Planirovkasi ham zo'r obunachilar. Girganimizdan keyin o'ng tomonimizda birinchi zali bo'ladi. Umumiy 7 xonasi mavjud. Niyat qilgan bo'lsa kommentarda niyat qilib ketamiz obunachilar. Zallar ham, xonalar ham katta-katta tushgan. Pastimiz laminat pol bo'ladi. Bu yonimizda o'tadigan bo'lsak, bu yonimizda spalnisi mavjud obunachilar. Pastki qismimizda umumiy 4 xona, tepada 3 xonasi bo'ladi. Yerimiz spalnisi. Aytib o'tganim, ayrim jihozlar bilan sotib chiqdi obunachilar. Keyin bu yon tomonimizda bir zal va bir spalnisi mavjud. Videoni cho'zib ketmasligi uchun sразу ko'rsatib o'tamiz obunachilar. Zalimizdan yurtdonlarimizning katta olingan, enini, uzinasini ekranda yozib qoldiraman obunachilar. Keyin bu yon tomonimizda o'tadigan bo'lsak, spalnisi bo'ladi. Bu yonimizda esa dusha va tualet obunachilar. Bunlar akkuratniy olingan. Katta. Sizlar bilan endi kuxnyamizni va bog' tomonimizni obzorni ko'rib chiqamiz. Opa-singillarimizga kerakli joyi, ya'ni kuxnyasi bo'ladi obunachilar. Bu kuxnyalarimiz hammasi qoladi. Qolgan jihozlarni egalari bilan summasidan kelishgan holatda xolos-xolos tashlab ketadi yoki ikkita bilan. Bog' tomonimizdan endi chiqadigan bo'lsak, bog' tomonda shunday katta olingan obunachilar, yurtdonlarimizni o'rab turibdi. Hurmatli obunachilarimiz, sizlar bilan aytmoqman, ushbu xonadonimiz 3 qavat ham, polisi plita bilan bosilgan, odam bo'yli podol ham mavjud. Yurtdonlarimizni xohlasangiz bu yon tarafimizda oldindan xot ochib berib, garaj qilib bersangizlar ham bo'ladi ekan bunachilar. Yurtdonlarimizni bu yerda gaz suv suyadi, muammo yo'q. Sizlar bilan endi ikkinchi qavatimizni obzorni ko'rib o'tamiz. Narxini ham oxirida aytib o'taman bunachilar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi qavatimizda umumiy 3 xonasi mavjud. Polniy hamma joyi selekatdan qurilgan ushbu joyimizni. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu joyimizni egasi bilan maksimal savdolashgan holatda Amerika pulida 275 ming dollarga qo'yib beradilik. Yana ham kelib ko'rib savdolashmasangiz bo'ladi. Sizlar bilan bir qator obzorni ko'rib chiqamiz. Niyat qilgan bo'lsa, yana bir aytib o'taman. Kommentarda niyat qilib ketamiz. Agar siz joyingizni sotsak bo'lsangiz yoki ijara berajak bo'lsangiz, bemalol Xorazm House murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat